Assalomu alaykum. Amaki yaxshimisiz? Hoz, hoz, hoz. Menda sizga surpriz bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tabriklar. Sizdan bo'lib hokimning faqri yorliq berdi. Rahmat. Yaxshi ishlagani uchun, xalqni muammolarini yozgani uchun, internetda faol bo'lganligi uchun jurnalist va ommaviy axborotlar faxranikan. Shu nazobatni sizga savolat qoldim berdi. Dunyoshlar qabul qiladi. Televizorlar berdi. Eng asosiysi bunaqa o'g'il tarbiyalab katta qilganligi uchun alohida minnatdorchilik bildiraman. Sizlarga rahmat. Faxrlandim. Sizlarga ishlab olgan hokim bobomizga sizlarga barchalar xudo omad bersin. Baxtsizlar. Amin. Qulluq bo'lsin, buyursin. Bardavom qilsin. Nasib bo'laveradi. Hali rasmlarni ko'rsataman. Inshaalloh aloqa qilamiz. Assalomu alaykum. Surpriz. Assalomu alaykum. Baxtiyorjon faol blogerlik qilib, internetlarda yaxshi ishlaganligi uchun, xalq xizmatida bo'lganligi uchun viloyat hokimining nomidan tabriklaymiz. Sizga katta rahmat. Shunday farzandni tarbiyalab katta qilganligi uchun alohida rahmat sizga. Rahmat sizlarga. Sizni intig'ingiz, sizni tarbiya, sizni mehringiz. Kiringlar uyga. Rahmat. Televizor ham bor. Rahmat. Kechgacha ko'rma televizorni so'kib qo'yasiz. Ertaroq tur uxlamay yotaman. Bo'pti, rahmat. Qulluq bo'lsin, tabriklaymiz, bardavom bo'lsin. Ilohim baxtini ko'ring, to'ylarida billa-billa qatorlashtirish nasib qilsin hammamizga.